Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Yaxshimisizlar? Mana bu go'zallikni qarang. Mana bu sholg'omni guli. Hovlimizda o'sib chiqqan. Men sizlarga gulni ko'rsatmoqchi emasman. Mana bu arilarni mana. Qarang, oyog'ida mana satilchasida ari yig'ib yuribdi. Mana shu sholg'omni ichi to'la ari. Hozir ko'rsataman mana. Mana mana oyog'idagini qarang. Mana. Asal yig'adigan arisi. Mana buni ko'rsatayim. Oddiy sholg'omni guli bo'lsa ham shunchalar go'zal, chiroyli. Mana buni oyog'idagi satilchasini qarang, ari asal yig'adigan. Qarang, juda chiroyli. Satilchasini mana aniq ko'rinadi mana shunda. Tabiatning mo'jizalari.